mamnun hamda samimiy omonomon dasturi davom etadi. Bugun Oltin kuz faslining 18-noyabr sanasi haftaning fayzli payshanbasidamiz. Endi yo'lga otlanayotganlarga esa oq yo'l tilab qolamiz. Dasturimizga kutilgan mehmonlarimiz kelishdi. Ularni taklif qilsak bo'ladi. YouTube tarmog'ida ommalashgan Maktab serialining aktyorlari: Bekzod Abdumalikov, Bekzod Yangiboyev, Buzruk Baxtiyorov, Abbos Bahodirov. Marhamat, ularni kutib olamiz. Assalomu alaykum, yana bir bor marhamat. Yana bir bor xush kelibsiz. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Ijtimoiy tarmoqda, YouTube tarmog'i orqali serialingizni ko'rdik. Shaxsan men oxirgacha ko'rdim. O'zi bu g'oyaning tug'ilishi qanday bo'ldi? Nima uchun aynan maktab mavzusi chiqdi, to'g'rimi? Mana shu serialning muallifi, ssenariy muallifi mana Bekzodni o'zlari hisoblanadilar. Menga shaxsan bu ma'lumot endi yetib keldi, to'g'risi bilmagan edim. Nega bu mavzuga qo'l urdingiz? Maktabda o'qiganmisiz? Albatta. O'shaning uchun. Chunki hamma maktabda o'qigan. Zo'r javob. Hamma maktabda o'qigan, auditoriya ushlashimiz osonroq bo'ladi. O'qimaganlar endi o'qiyapti. O'qiganlar уже nostalgiyani berish maqsadida ham ko'rishadi. Nostalgiyani eslatish uchun, tipa eski xotiralar, birinchi maktabim, birinchi sevgim, birinchi shaxloyim, birinchi to'polon, birinchi to'polon, birinchi paxan, birinchi. Shu narsalarni eslash uchun ham maktab ko'rishadi. O'shaning uchun maktab temasini ushladik. O'zi bu boshida sitcom edi. Да, boshida sitcom qilmoqchi bo'ldim, chunki blogerlar bilan yaqinman, Abbos, mana boshqa Husniddin, xullas TikTokerlar hammasi bilan yaqin edik. O'ylagandim, tipa hamma blogerlar yig'sam, bitta sitcom qilsak, qiziqroq bo'ladi deb o'ylangan paytda, lekin qozog'istonlik bizda akalar, ustozlar bor. Ssenariyist bo'yicha ular sal to'g'rilar, mana qanaqa qilsam bo'ladi, mana gorizontal liniya, xullas ssenariy bo'yicha strukturalarni o'rgatib, ko'rsatgan paytda, da, yaxshi serial qilsa bo'ladi deb turib, sitcomdan serialga o'tib ketgan bu. Web serial. To'g'risini ayting, o'sha Bekzod gavdalantirgan Sanjar. Ya'ni Sanjar obrazingizdan to'laqonli ijro qilib berdimi? Zo'r chiqdi. Yo, bu yerdagi bolalar hammasi zo'r o'ynab berdi. O'zi casting orqali saralanib oldimi? Chunki men ko'rayotganimda shunday xulosaga keldim. Saralanib olingan insonlar uchun ssenariy yozilgandek xuddi. Shunday bo'lganmi? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Xuddi shunaqa taassurot uyg'otdi bu, chunki Doni edi, yo Baxti edi, yanishmasam. Abbos o'zi xuddi o'sha rolga tushgandek sizdan qo'rqibroq gaplashyapman. Shunday bo'ldimi? Ya'ni casting yo'q, biz birinchi obraz yozib oldik, qahramonlarni yozib oldik, o'shanga qarab casting e'lon qilib casting qabul qildik. Hamma castingga kelib, casting topshirib, o'zlariga casting olishgan. Bekzodlar. Siz o'zingiz olgansiz. Ixtiyor akam rejissyor bilan birgalikda kreativ prodyuser bo'lganim uchun boshda rasmlarini tanlayman, tipa mana shu odam tushyapti. Chunki ssenariyni yozganman, xayolimda shu odamni ko'ryapman. 3-4 xil variant beraman, rejissyor keyin o'zi ko'radi. O'zim ham daj casting topshirganman. Men yo'q edim u rolda o'zi, chunki kreativ prodyuser bo'lganim uchun u yerda ishlashim kerak edim. Rejissyor meni biladi, stand-upga chiqaman, vay loganman, tipa bitta o'ynab ko'r, mana shu obrazni deb berdi bizani generalning prodyuserimiz. Ular aytdilar, da, mos kelding, o'yna dedilar. Eng qizig'i Sanjar 3-chi yoki 4-chi darajali roldagi bola edi, massovkadagi bola edi. Rostdan? Massovkaga kelgan bola edi. Qoyil. Qozog'istonlik bir Darxon aka bizani ustozimiz shu bolani mana bu rolga qo'yib ko'rlaring, bitta proba olaring qaytadan degan. I chaqirib boshqatdan olganmiz, i tushgan. O'shandan keyin glavniy ko'rdi qoldi. Mana bora olmaganman-da o'sha joyga, esingizdami? Mana video orqali video bo'lgan. Video proba orqali buni olganmiz. Sizlar demak avvaldan do'stsizlar. Yo, buni umuman tanim, hozir ham do'st emasmiz. Hozir ham o'tkazib qo'ydinglar. Serial jarayoni demak tanishdingiz. Ha, hammamiz shunaqa tanishdik. Boshida o'z rostdan ham massovka epizod ayi Xurshid Baxtiyor Baxtining o'rtog'i bor-ku. Xurshid o'sha rol meni kiydi o'zi. Xullas, meni glavniy rol qilib qo'yishdi. U yerda Sanjar ekan. Keyin yana bir marta keldik, yana qildik, ko'rdik, в общем, shunaqa qilib keyin glavniy rolni berishdi menga. Buzrukni ko'rdik serialda, Ziyodaxon ko'rgan bo'lsangiz, gitara chalib, ko'p qizlarni maftun qilgan inson sifatida gavdalangan. O'zi rostdan ham gitara chalishni bilasiz-a? Da, da. Rostdan. Rostdan. O'zi gitara chalib beradi. Hozir ham chalib beradi, agar gitaralari bo'lganda. Gitaram yo'q. Doimo bor. Qani gitarani berib yuboring, iloj bo'lsa. Mana bizda har doim gitara bor, omon-omon ko'rsatuvda qani so'z isboti bilan. Teltomosha bellar orasida sizni muxlislaringiz ko'p, ayniqsa qizlar. Pero ese muy mayonzado,
Дети тени цветут месяцами, перерисуй со мной войну. Все равно я тебе ее проиграю, перезимуй в моем саду. Дети тени цветут месяцами, перерисуй со мной войну. Все равно я тебе ее проиграю. Bekzod, sizga qiyin bo'lmadimi o'zi? Ya'ni asal barib unashtirilgan, yaqinda to'y bo'ladi. Turmush o'rtog'i bor. Qizg'anishlar yoki bo'lmasa shunday holatlar qani? Turmush o'rtog'i bor. Men yashayman. Bu endi asal aktrisa-da, Babram. U birinchi o'rinda aktrisa. O'ziyam degan как бы и manam и boshqalar ham bu fikrga qo'shilsa kerak, u o'zini ishini qilyapti. Doni bilan Sherzod urushib qolishadi, xafalashib qolishadi, lekin agar kim ko'p turnikda tortilgan bo'lsa, kimdir uzr so'rash kerak bo'ladi. Shu paytda siz 25 marotaba yanglishmasam turnikda tortilgan edingiz o'sha paytda. Xo'sh, rostdan tortildingizmi yoki yo'qmi? Yo, rostdan 10 ta tortildim. Tortib yerga ketdi nega? Yo, tortinaman 25 marta, seriyozmi? Menimcha tasvirga olish jarayonlarida juda ko'p qiziq voqealar bo'lgan. Mana Baxtiyor, sizdan boshlaymiz. Juda ham ko'p. Bizada syomkamiz yozda bo'ldi. Juda ham issiq. Biz tepalikda olishimiz kerak syomkani. Tepaligiga ham chiqish kerak, bir 30 metrmi, keyin 40 metr tepaligiga chiqish kerak, tog' ustiga urush bo'yotgan sahnalarda. O'tdi endi urush bo'yotdi. Bolalar rostakasimi, mana nimasi bo'ladi? Tep yotibdi. Konkret zo'r bolalar bor endi. Biqil endi anaqa massovga kelishgan, hammaligi kelishgan, biqillarga, boshdagi bular boshlar bilan yerlarga tushib, sher qilib rostakasim sher yotdi. Urush bo'ldi o'tdi. Endi ja rostakasim deganda qanaqa bolalar bilishmadi kino uchunligini-da, lekin rosta urib tashlashdi bizlarni. Massovkaga kelganlar. Urush sahnasi bizga ancha qiyin va qiziq bo'ldi. Lekin futbol sahnasi urushdan ham qiziq bo'ldi menimcha. Futbol sahnasi urushdan ham qiziq bo'ldi. Futbol o'ynashni to'g'risi uncha bilmayman futbol o'ynashni. Men hech kim bilmayman. Hech kim bilmasa-ga o'zi biz. Yo'q, mendan tashqari, men ikkinchiligida o'ynaganman. Bu oyog'ini ham sindirib yubordi. Oyog'i sindirib yubordi. Ha, oyog'i ketdi lekin. Ikkinchiligida o'ynagan uchun futbol o'ynashni bilmaydi. Men bola bitta oynaga tushganmi shu bolani deb maktab oynasini ham qo'ydirib ketganmiz hozir. Rasxotimizga shuncha plus yana oyna tushgan 200 ming so'm. Tepishchi bilmasdan darvoza ochiq, lekin darvozaga koptokni kiriza olmadi-da bu bola. Yo, siz endi to'g'ri qilib aytib beringda. Tepdim, qeshuk ketib qoldi. Yana tepdim, yana qeshuk ketib qoldi. Menga jahl qilishyapti. Bitta koptokni uni hozir men o'ynab beraman deb bitta tepdim. Biz haq bo'lib chiqdik, o'ynamadi baribir. Rostda o'ynamasa o'ynatdirdi. O'zi maktab paytida qanday o'yin o'ynagansiz? Menga shaxsan qiziq. Eshak mindi. Sizga eshak mindi o'ynaganimiz kerak biz lekin. Zo'r bo'lardi. Futbol o'ynaganmiz. Biz kontr o'ynaganmiz. Futbol o'ynaganingda sezilmadi lekin. Esingizdami, maktab paytida pianino degan o'yin bo'lardi. Aha, ya'ni pianino o'yin bo'lardi. Seriyozmi dedingiz? Keling, sal oran, sal oran ochamiz. Men sizning yoningizga o'taman va hozir birgalikda mana shu pianino o'yinini o'ynab ko'ramiz. Chetdagini ikkita urarmidi? Aha. Voysan. Oyog'ingiz kerak. Mayli. Oyog'ingiz kerak. Qandoq. Ya'ni bu diqqatlikni, tezkorlikni, chaqqonlikni rivojlantirish uchun o'sha maktab paytidagi o'ynaladigan o'yin. Oddiy o'yin. Ziyodaxon siz hakam bo'lib turasiz. Ya'ni ikkita chetdagi qo'llar ikki marotaba urish kerak, o'rtadagi qo'llar bir marotaba va ketma-ketlik bo'lishi kerak. Nima ikkita urasan? Demak, maktab davrlarini eslaymiz. Pianino. O'zim oyoq. Qo'l chiqdi. Nima? Qo'l chiqdi. Ikkita bo'ldi. Yo'q, dodradi, bit turding. Yo'q, mumkin, mumkin. Normalmi? Mayli. Dodrab urishmi? Sochi ko'rardi. Sekin, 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 o'rtoq. Kimdir yutqizadimi bu o'yinda? Tez bo'lsa yutqizamiz. Tez bo'lsa yutqizamiz. Yo, bitta. Yo, bitta gol topdi. Aha, bitta gol ketdi. Birga urishsiz. Voy, voy. Sizlar qo'l topdi. Bir qo'l yitqizildi.
خوش مرحبا زیاده خان یادلردن جایی گرد سیز کلی خانه سیزدن و سیکر را سیکنو ترکیتی لی کم بر کتی دیمک یارم فینال بولی من چکتا دیمک فینال ای خواست دیمک کم غالب آز تو سزید تیست دیمک کم غالب آز هم سز رحمت زورون یکن سپینگ فایل این مکتب دورلرگی خیلی تکتی آز گنی اسلا یه لیکن مزاق الله آدم باش سیریالنه بر نیچه کن آلدن فینالنه کردیک ینگی سوالر چقدر ما؟ ایکین سیزونمز بار یعنی ikkinchi mavsumingiz bor. Xudo xohlasa. Ko'rib turganimdan xursandman. Ko'rib xursand bo'ldik. Shaxsan men, teletomoshabinlar menimcha xursand bo'lishdi. Tashrif uchun tashakkur. Barchangizga ijodiy muvaffaqiyat tilab qolamiz. Har doim sog' bo'ling, omon bo'ling. Omon-omon ko'rsatuvda sizlarni yana kutib qolamiz. Biz esa afsuski toshlarimiz bilan mana shu daqiqalarda xallashimiz kerak. Ko'rsatuvimiz poyoniga yetyapti. Bir oshiq sen baxtli bo'lishing uchun men dunyoga kelganman degan ekan. Shuning uchun barchaga juftingizni topishingizni topganlarga esa o'zaro mana shu tushunish, bir-birini mehr, sevgini tilab qolamiz. Barchangiz omon bo'ling, sog' bo'ling. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Har doim baxtlilar qatorda bo'ling. Demak, yana omon-omon kunlarda, omon-omon ko'rsatuv bilan omonlikda ko'rishguncha omon bo'ling. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.